San nimaga o'ynolmayapsan? Qanday o'ynay? Qanday o'ynay? Saharda ham osh berding, обед da ham osh berding, ужин da ham osh berding. Bir oy yeb ichib 10 kilo semirdim. Qanday o'ynay? Voy, bular. Ha. Ichim kelyapti. Qayerda hojatxonaga? Kulma. Ichim yomon kelyapti. Chiqib ekanda. Futbolimizni rivoji uchun Afrikadan futbolistning iti keldi. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Men sizlarni futbolingizni rivojlantirish uchun shu qo'ltig'imdan kelgan hamma ishni Qo'limdan. Va qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Qani, mehmon tagiga qo'yni so'yinglar, qani. Qo'y tayyor, Jabbor aka. Yo, meni oyog'im tagiga qo'y so'yapsizmi? Ha, bizda mehmonni oyog'ini tagiga qo'y so'yadi. Kechga yeymiz 4 kishi. 4 kishi bitta qo'yni yeysizlarmi? E, og'zinglarga berganicha yeysizlar ekanda. Siqqanicha. Ha, siqqanicha. Biz bitta qo'yni bitta qabila bir yil yeymiz. Ko'zi bordi ko'ziga, qaytib borsin o'ziga. Hazar bir hazar dona chashma chashma pesh. E, xola, nima qilyapsiz? Men nasha chekmayman. Bu ko'z temasinga ishlab. Ey, seni isming nima? Nigola Konte. Voy, o'zimiz Nigoraga o'xshar ekanmi? Futbolchi. Bitona qanday? Ya, молодец, qoyil. O'zbekistonda chollar ertalabdan turib yugurib физзарядка qilyapti-ku. Jinnimisan? Ular nahorga oshga ketyapti yugurib, joy qolmaydi deb. Ertalabdan osh yeysizlarmi? Osh qanday ketadi saharda? Чётко ketadi. Ishon. Yo'q, aka, osh yomon qildi. E, men qachon futbol o'ynayman? Ha, aka, qoravoyi bir soatga berib turing-da. Nimaga? Soqqali ish bor. Leyla, nega Leyla sira boqmay ozor berding bu qalbga, o Leyla? E, jonga tegdi. Men qachon futbol o'ynayman? Qanday bo'ldi soqqa vazn? E, qanaqa soqqa? U ham yedirdi, ichirdida ko'timga tepib haydadi. Ha, men qachon futbol o'ynayman dedim. Ha, bo'ldi, bugun mana shu oshni, ertaga futbol o'ynaysan. Jonga tegdi osh, osh, tandir go'sht. A, e, mana sifatli sut burgerida yeyman. Bu hozir hamma joyda trendda-ku. Afrikada ham sifat kompaniyasi trendga chiqdi уже. Eh, buni qo'y qoravoy, buni yangi yilda yeymiz. Nega hozir dasturxonga qo'ygansiz? Просто mehmon kelganda рисовка ga-da. Bo'pti, osh yeyman. E. E, qo'lingni yuvib kel. Ha, o'zi qora. Voy! Yo, qoravoying hozir yomon qiladi. Ya, kulmalang, kulmalang. Nima kulyapsan? E, Nigora Kante, sharmanda, nima qilyapsan? Nimaga o'ynolmayapsan? E, qanday o'ynay? Qanday o'ynay? Saharda ham osh berding, обед da ham osh berding, ужин da ham osh berding. Bir oy yeb ichib 10 kilo semirdim. Qanday o'ynay? Voy, bular. Ha. Ichim kelyapti. Qayerda hojatxonaga? Kulma. Ichim yomon kelyapti. Chiqib ekanda. Tell me.